siz imtihon topshirdingiz. Juda ham ko'p tayyorlangan edingiz. Biroq siz kutgan natija chiqmadi. Va hozir siz nima qilishingizni ham bilmaysiz. O'zingizni yo'qotib qo'ygansiz. Nahotki meni qo'limdan kelmasa. Nega men uddala olmadim? Muammo nimada? Vaqt yetishmayapti. Oilaviy sharoitim og'ir, shuning uchun men ishlab o'qishga majburman. Uydagi janjallar, stress ketidan stress. O'qigan narsam ham miyamga kirmayapti. Yodlangan so'zlar unutilib ketmoqda. Nahotki asl sabab shu bo'lsa. Hoziroq turib ko'zguga qarang. U yerdagi odam haqiqiy sabab va eng katta muammo. Aynan siz hal qilasiz. Siz g'alaba yoki mag'lubiyatga uchraysiz. Faqat sizning qo'lingizda. Atrofingizdagi muammolarga taslim bo'lib, men zaifman, qo'limdan kelmaydi, sharoitim og'ir deyishmi? Yoki meni sharoitim havas qiladigan darajada emas. Balki ayanchli ahvolda bo'lishi mumkin. Men buni bilaman. Va aynan shuning uchun ham men qolganlardan ko'proq harakat qilishim zarur. Aynan shuning uchun men o'z ustimda ishlashga majburman. Yo'lda sizda juda ko'p qiyinchiliklar bo'ladi. Siz yodlagan so'zlaringiz darhol esingizdan chiqadi. O'qisangiz ham foydasi bo'lmagandek tuyuladi. Atrofingizdagilar, ustozingiz, hatto o'zingiz yaxshi natija bo'lishiga ishonmay qolasiz. Bo'ldi, bas. Tunnel oxirida yorug'likni ko'rmayapman. Men taslimman. Lekin siz davom etishga majbursiz. Siz davom etishingiz shart. Qilayotgan narsalaringiz yordam bermaydigandek, foydasi yo'qdek tuyulishi mumkin. Ular orzuingizga erishtira olmaydigandek ko'rinishi mumkin. Biroq siz shu holda ham davom etishingiz kerak va maqsadga ishonishingiz zarur. Orzuingizni sotmasligingiz kerak. Shu eng muhimi. Hozir juda ham qiyin bo'lishi mumkin. Eng og'riqli paytlar. Chidab bo'lmaydigan darajada og'ir stresslar, tushkunlik holatlari, biroq men sizga shuni aytishim mumkin. Agarda siz hozir to'xtasangiz, bundan yaxshiroq bo'ladi. Ha do'stim. Hamma ham sen bilgan narsani bilmaydi. Sen dunyoda 1% odam biladigan tilni bilasan. Shuning o'zi sen ko'p narsaga erishganingdan dalolat. Agarda oxiri taslim bo'lishga to'g'ri kelsa, nega boshlaganingni esla. O'zingni orzularingni sotma. Nahotki sen orzuingdagi odam bo'lishdan voz kechsang. Nahotki orzu qilgan vatan davlatga borib o'qishni istamasang, hayotdan zavqlanishni xohlamasang, agar sen harakatdan to'xtasang, sen ko'rgan narsalar faqat kinoda qolib ketadi. Endi esa o'rningdan tur va oynaga qara. Meni gaplarimni takrorla. Men hech qachon taslim bo'lmayman. Men baxtli insonman. Sababi men nima uchun bu ishni qilayotganimni bilaman. Men hech qachon orzularimni sotmayman. Men hayotdan xursandman. Sababi boshqalardan farqim bor. Ha, men o'zimni majburlashni bilaman. Sababi orzularga erishishdan voz kechish niyatim yo'q. Men o'zimni yaxshi ko'raman. Shuning uchun boshqa imtihondan yiqilib, g'am-g'ussaga botgan holatda o'zimni ko'rgim kelmaydi.
Shuning uchun men to'xtamasdan yanada ko'proq harakat qilaman. Hattoki imtihonlardan yiqilsam ham orzuyimni sotmayman. Ana endi esa do'stim, hammaga o'zingni ko'rsatib qo'yadigan payt keldi. Ana endi harakatdan to'xtama. O'qishda davom et. Qiyinchilik bo'lganda ham bilding, taslim bo'lmasang bo'ladi. Seni qo'lingdan hamma narsa keladi. Va sen buni amalga oshiring.